qadriga yet bo'lsa ularni. Hurmatini qo'ygan joyiga qadriga yet bo'lsa ularni. Hurmatini qo'ygan joyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga. Bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga. Onang borida uchib yurasan, yulduzlarni quchib yurasan, yulduzlarni quchib yurasan. Otang borida uchib yurasan, yulduzlarni quchib yurasan, yulduzlarni quchib yurasan. Otang borida uchib yurasan, yulduzlarni quchib yurasan, yulduzlarni quchib yurasan. Otang borida uchib yurasan,